Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, probatsiya boshqarmasi boshlig'i podpolkovnik Jasurbek Xudoyberdiyev tomonidan kriminogen vaziyatiga ko'ra qizil toifaga kiritilgan Buloqboshi tumanidagi Mirzakalon Ismoilli mahallasida hamkor tashkilotlar bilan birgalikda ushbu mahallani qizil toifadan chiqarib, jinoyatdan xoli hududga aylantirish borasida manzilli profilaktik chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan joriy yilning 20-avgust kuni ishlab chiqilgan yo'l xaritasiga asosan jinoyatlar sodir etilishi mumkin bo'lgan joylarda, xonadonlarda toifaga olingan shaxslar bilan profilaktik ishlar olib borildi. Mahallada huquqbuzarliklar va jinoyatlarni barvaqt oldini olish yuzasidan aholi xonadonlariga tashrif qog'ozlari tarqatilib, mahallaning 5 ta ko'chalari kesishmalariga video kuzatuv moslamalarini o'rnatish choralari ko'rilmoqda. Shu boisdan sodir etilayotgan jinoyatlar tahlil qilinib, jinoyat sodir etilish sabablari o'rganilganda, asosan savdo rastalari, xususiy tadbirkorlar hududida sodir etilayotganligi inobatga olinib, mahalla markazi hisoblangan Mirzakalon Ismoilli ko'chasiga 90 gradusli video kuzatuv moslamasi o'rnatildi. Sodir etilishi mumkin bo'lgan o'g'irlik, firibgarlik va boshqa turdagi jinoyatlar qurboni bo'lib qolishini oldini olish borasida aholi o'rtasida hamda savdo do'konlari egalari bilan tushuntirish, ogohlantirish ishlari olib borildi. Bundan tashqari mahalla hududida fuqarolarning huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarining himoyasini ta'minlash hamda jinoyat sodir etilishini oldini olish maqsadida keng jamoatchilik ishtirokida profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Jumladan shu kuni 11 nafar ishsiz shaxslar hamda 4 nafar notinch oilalar va 2 nafar muqaddam sudlangan fuqarolar bilan profilaktik suhbatlar tashkil etildi. Hozirda ushbu mahallani qizil toifadan chiqarish bo'yicha boshqa bir qator profilaktik tadbirlar davom ettirilmoqda.